Va, rahim kecha mashq qiz bilan tanishdim, u Cerberda bitta o'zi turar ekan. Men bu qizni taniyman. Ixtiyot bo'lgan. Nimadan ixtiyot bo'ladi? Hozir meni o'ylab o'tirgan bo'lsa kerak, jonim. Rahmat, azimat aka, pulingiz ko'paysa. O'tirishga pul topildi. Kreditlarim bor, arendam bor, qatdan topaman. O shunaqa pulingni sog'adi, mashq qiz mani etdi deysan. Boshqa xotirmaga. Bitta san bilan gaplashsa mayli ekan. Ves Toshkent bilan gaplashadi bu. Nahoki, bolamga pampers bilan kashu olib bergan qilmabdi. Vay, zarin zo'ro dedim-ku. O'zingga so'ramayapman, bolamga so'rayapman. Shu taksidan chiqarib yuboring, bo'ldi. Shu atrofda bo'lganda chiqarib yuborardim. Bilasan-ku, jalqimiz. Olib bermaysizmi? Qiynamagan, zarin. Qattan ham qildim, o'zi senga telefon. Sardor aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Срочно 500 kerak. Kvartiramga bugun to'lamasam chiqarib yuboradi. Zari, o'zi problemam boshimdan oshyapti. Mashinam ham urganman. Bir simple suyurimdi. Kelsa ubrasi qolamiz, joni xafa bo'lma, xo'p. Bahrom aka, xo'sh shunaqa qiyin situatsiyada men menga yordam bermasangiz bo'lmaydi. 6 ta mashinam bilan ko'chada qolib ketdim. Arendaga joy kerak. Bitta telefon qilib ko'ray, esli joy ko'rish yuboraman. Qilmay qo'ya qol. Jim tur. Ha, Zarina xon, bugun bir ko'rish yubormaymizmi? Bo'ldi, bo'ldi, bir gap qilarmiz, mayli, xo'p, charchamang. Etdim-u, bu qizni turgan bitgan rasxo. Mana shunaqa ham ko'payib ketyapti o'zi bor-u. Undan ko'ra oilamga olib kiraman shu pulni. Endi kallan ishlayapsan. Bizada qizlarga pul berilmaydi. Rahmat jonim, pul tushdi. Sure. I like it now.